Demak, Islom Karimov davrida O'zbekiston postsovet hududidagi geosiyosiy ustunlardan bittasi edi. O'zbekiston geosiyosat bilan juda ham jiddiy shug'ullanardi va Andijon voqealaridan keyin Karimovning asosiy pozitsiyasi bu qo'shilmaslik siyosati edi. U Rossiyaning loyihalarini to'laqonli majruh qilishga intilmadi, lekin ularni birortasiga qo'shilmadi ham. Ya'ni Rossiyaga nisbatan ishonchsizlik O'zbekiston tashqi siyosatining fundamental tamoyili edi. Lekin yangi hokimiyat kelishi bilan O'zbekistonda geosiyosat emas, geoiqtisodiy bir yondashuvni kuzatishimiz mumkin. O'zbekistonda xo'jalik fikrlashini kuzatishimiz mumkin va asosiy yangi hokimiyatning asosiy ehtiyotkorligi Karimov davridagi ehtiyotkorlik bilan bugungi kundagi ehtiyotkorlikning tabiati jiddiy farq qiladi. Karimov davrida Rossiyaga nisbatan qo'rquv bor edi va o'sha qo'rquvning zamirida Rossiya siyosatini qo'llab-quvvatlamaslik mana bu ehtiyotkorlikning asosiy qiyofasi edi. Bugungi kundagi ehtiyotkorlik Rossiyaning qahr-g'azabiga uchramaslik uchun imkon qadar geosiyosiy va xalqaro masalalarda qarshilik ko'rsatmaslik, pozitsiya, ya'ni farqli pozitsiyani bildirmaslik mana bu ehtiyotkorlikning boshqa ko'rinishi deyishimiz mumkin. Demak, Ukraina postsovet hududida O'zbekiston va Rossiya o'rtasidagi davlat, ya'ni postsovet hududidagi aholi nuqtai nazaridan eng katta davlat bu Rossiya Federatsiyasi 145 million, ikkinchi davlat bu Ukraina 42 million va uchinchi davlat O'zbekiston 33-34 million. 15 uzoqdan 20 yildan keyin O'zbekiston va Ukraina agarki hozirgi demografik tendensiyalar jarayonlar saqlanib qoladigan bo'lsa, ikkalasi o'rni almashadi. Ya'ni O'zbekiston ikkinchi davlat bo'ladi va Ukraina uchinchi o'ringa tushadi. Demakki, O'zbekiston ertami kechmi o'zining ichki va tashqi loyihalarini, ijtimoiy iqtisodiy muammolarni hal qilish uchun geosiyosiy mustaqillikka va xalqaro tashabbusga qo'l urmoqchi bo'lsa, bugungi Ukrainaning muammolari O'zbekistonni qarshisida turadi. Chunki Rossiyaning asosiy tafakkuri Rossiya so'nayotgan imperiya sifatida, aholisi torayib borayotgan imperiya sifatida o'zining sharqiy hududlarini qanday asrashni, qanday parvarishlashni bilmayotgan bir davlat sifatida asosiy e'tiborni postsovet hududidagi o'zining ta'sirini ko'proq mahrum qilish, bosim o'tkazish mexanizmlari orqali ishlatilayotgan bir davlat. Demak, O'zbekiston Rossiya davlatchiligi uchun, Rossiya imperiyasi uchun juda ham muhim bo'lgan bir davlat va O'zbekistonga e'tibor borgan sari kuchayib boraveradi. Demakki, O'zbekiston Karimov davrida ko'proq Ukraina tarafida edi. Ya'niki, Islom Karimov Ukraina masalasida Rossiyaga ochiqdan-ochiq o'zini e'tirozini bildirgan siyosatchi edi. Lekin bugungi kunda O'zbekiston Rossiya bilan to'qnashmaslik uchun va uning aytaylik butun resurslarini o'ziga qarshi qaratmaslik uchun neytral turishga yoki aslida Rossiya tarafida turishga harakat qilyapti. O'ylayman, mana bu siyosat ma'lum bir yillardan keyin mana bu ziddiyatli O'zbekistonning o'zining manfaatlari va o'zining taqdiri uchun ziddiyatli natijalarga olib kelishi mumkin. Bilasizmi, menimcha, meni nazarimda butun Markaziy Osiyo poytaxtlarida mana shunday tafakkur mavjud. Hozircha biz Rossiya bilan to'qnashmay turishimiz kerak. Putin uzog'i bilan 4 yil, 5 yilda ketadi, ana undan keyin siyosatimizni qayta ko'rib chiqishimiz mumkin. Yangi Kreml bilan, yangi Rossiya Moskva bilan munosabatlarni o'sha davrdagi vaziyatdan kelib chiqib qayta ko'rib chiqishimiz mumkin degan bir tafakkur bo'lishi mumkin. Bu bir tomondan asosiy fikr. Ikkinchi tomondan o'ylaymanki, Putindan keyin kim kelishidan qat'iy nazar Rossiyaning bosimi, Rossiyaning ehtiyoji Markaziy Osiyoga borgan sari oshib boraveradi. Rossiyaning oldida muqobil yo'l turibdi, yoki Xitoyga ochilish yoki o'sha postsovet hududidan o'zini to'yintirish, demografik jihatdan bo'lsin, ya'niki postsovet hududini o'ziga buffer zona sifatida ushlab turish orqali o'zining manfaatlarini parvarishlash. Rossiya sivilizatsiya sifatida, kechagi kuchli, qudratli imperiya sifatida borgan sari harbiy mexanizmlar orqali o'zini dunyo global ta'sirini, global xavfsizligini ushlab turishga majbur bo'laveradi. Demakki, Qozog'istonga, O'zbekistonga mana shu Rossiyaning e'tibori borgan sari kuchayib boraveradi. Demakki, men o'ylayman, ma'lum bir yillardan keyin Putin balkim ketganidan keyin, balkim undan oldin O'zbekistonda vaziyatga qarab bir muvozanatni
ushlashga yoki muvozanatni bir o'sha tashqi siyosatdagi Rossiya va G'arb o'rtasidagi bir muvozanatni qayta ko'rib chiqishga intilish bo'laverishi mumkin, lekin o'ylaymanki bosim ikki tomondan ham kuchayib boraveradi.